Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana shirinliklar kelibdi. Qoldiraman milliy taomlariga. Hatto mana shirinliklar. Bo'lasha nazaran. Mana choylar ham bor ekan, dori choylar. Sovuqli kunda ketadi-yu. Nima deyapti dedi-yu. Nima bor bu tagida aka? Mevali. Mevali choylar ham bor ekan. Yetti mangalikka lamallar qaynayapti. Nima bo'lyapti? Qo'g'irilyapti ekan. Adashib ketibman. Qaynaydigan narsa mana ekan. Hozir kasalliklarga qarshi. Bekarga bu sho'rvani chiqarmagan Ibn Sino. Kech paytda oshlar ham deziri. O'g'laganlarga qo'yib sho'rvalar ham bor ekan. Miqillatib qaynatib qo'ydi, qalampirlarni ezib dumbalar bilan solib. Sher Muhammad papilona degan somsalari, papaq somsa. Yemagan kuyib ketadimi? 2 dona qamab qo'yish kerak.